assalomu alaykum hammaga kanalimizga xush kelibsizlar bugungi videoda sizlar bilan qozog'iston respublikasida 2021-yilda juda ham mashhur bo'lgan va juda ham mazali salat tayyorlaymiz agar kanalimizga endigina kirib turgan bo'lsanglar obuna bo'lishni unutmanglar bo'lmasam boshladik birinchi navbatda bizga kolbasa kerak bo'ladi 200 g gramm kolbasani uchburchak shaklda to'rab olamiz buni to'rab olganimizdan keyin bir chetga olib qo'yamiz keyingi masalliq bu pishloq 150 ellik pishloq kerak bo'ladi pishloqni ham uchburchak shaklda to'rab olamiz kerak bo'ladigan barcha mahsulotlarni videoni tagida yozib qoldiraman videoni tagidan topsanglar bo'ladi demak pishloqqa tora sure tora ham to'rab bo'lganimizdan keyin buni ham bir chetga olib qo'yamiz keyingi mahsulotimiz bu bodring biza sho'r bodringdan foydalandik lekin shuningdek sizlar oddiy свежий bodringdan foydalansa ham bo'ladi bodringni to'g'rab bo'lganimizdan keyin pomidorni ham to'g'rab olamiz pomidorni ham judayam yirik yoki judayam mayda to'g'rab vormanglar bitta yoki bir yarimta pomidor yetarli pomidorni to'g'rab olganimizdan keyin buni ham o'sha idishimizga solamiz va ustiga albatta salat bargi solamiz tabga ko'ra tuz solamiz ikki ikki yarim osh qoshiq mayonez solamiz va hammasini bir xil holga kelgungacha mayonez bilan yaxshilab aralashtirib olamiz bu salat judayam tez tayyor bo'ladi agar uyinglarga mehmon kelib qolgan bo'lsa shartta tayyorlab orsanar ham bo'ladi unaqa ko'p mahsulot ham ketmaydi lekin shunga qaramasdan juda yam mazali chiqadi demak endi buni likopchaga solamiz va ustidan qirg'ichdan o'tkazilgan ozgina pishloq sepamiz o'shanda undanda mazali chiqadi ko'rib turganinglardek salatimiz tayyor juda judayam chiroyli chiqdi o'ylaymizki sizlar ham albatta uy sharoitida bu salatni tayyorlab ko'rasizlar e'tiboringlar uchun rahmat tez kunlarda yana yangi videolarda ko'rishguncha